assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh o'zining so'nggi rasulini olamlarga rahmat o'laroq yuborgan alloh taologa cheksiz hamd va sanolar bo'lsin va men rahmat payg'ambariman deya madh etgan Alloh taoloning dinini mukammal tarzda ummatlarga omonat ila yetkazgan rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud va salomlar bo'lsin robbiyul avval oyi munosabati bilan siz azizlarga Siratga oid mo'tabar manbalar nomli ko'rsatuvimizning maxsus sonida shayx muhammad huzayr rahimlohning nurul yaqin asari haqida ma'lumotlar berib o'tamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalatu vassalomu alaulloh amabad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar qo'limizdagi mana shu nurul yaqin kitobi misrlik mashhur olim shayx muhammad huzariy rahmatullohi alayhining qalamlariga mansub bo'lib suyukli payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning hayotlariga bag'ishlangan muallif bu kitobni bir yuz yigirma yetti yil oldin yozgan ekan ya'ni milodiy bir ming sakkiz yuz to'qson beshinchi yil yozilgan ekan bu kitob bu kitob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlarini qisqa lo'nda bayon qilib beradi muallif kitobni boshida o'zlari ham aytib o'tganlar ko'p odamlarga e'tibor berdim payg'ambarimizning siyratlarini o'qishga malollanisharekan mundoq mulohaza qilib ko'rsam muxtasar kitob yo'q ekan tom tom kitoblar ekan shunda man niyat qildim bu muxtasar kitob yozishni va mana shu kitob dunyo yuziga keldi deb aytib o'tganlar bu kitob hozirgi ulamolarimizning aytishlaricha siyrat bo'yicha yozilgan kitoblar ichida eng ko'p nashr qilingan kitoblardan biri ekan bu kitob shu yozilgandan boshlab ko'p madrasalarda darslik sifatida o'qitish yo'lga qo'yildi hatto bizni yurtimizda ham bu kitobga xalqimizni muhabbati juda kuchli bu kitob nafaqat oddiy kitobxonlar o'qiydigan kitob balki darslik kitob ekan mustaqillikdan oldin sovet ittifoqi davrida ham madrasalarda mana shu kitob siyrat fanidan darslik bo'lib xizmat qilgan mana mustaqil bo'lganimizga o'ttiz yildan oshidi hamki o'zbekistondagi barcha madrasalarda hanuz bu kitob darslik vazifasini o'tab kelyapti albatta ana shuning o'zi ham bu kitobga yetarlicha baho beradi bu kitobning tarjimasi bor edi o'zbek tilida lekin biz buni boshqatdan tarjima qildik nega avvalo talabalarimiz yillar davomida iltimos qilib kelishardi ustoz shu kitobni asl manbadan arabiy matndan to'g'ridan to'g'ri bir tarjima qilib bersangiz biz tolibi ilmlarga foydali bo'lardi qo'shimcha qo'llanma bo'lardi deb yillar davomida darslarda aytib kelishardi chunki oldingi tarjima uyg'ur tilidan tarjima qilingan bo'lib ko'proq ma'no tarjimasiga to'g'ri kelardi umumiy ma'no chiqarib berilgan yaxshi tarjima bo'lgan lekin undan talabalarimiz unumli foydalanisha olishmasdi shuning uchun allohdan tavfiq so'rab yordam so'rab buning tarjimasiga qo'l urdik va alhamdulillah mana allohning irodasi ila yordami ila bu nashr etildi va tarjima lug'aviy adabiy qilindi ya'ni arab tilidan o'zbek tiliga lug'aviy adabiy qilindiki buni bemalol tolibiy ilmlar ham arabiy matnga solishtirib berishadi. bemalol arabchani o'qiydi tarjimaga solishtirsa so'zma so'z lug'aviy adabiy tarjima tarjima qilishlariga ham yordam bo'ladi bundan tashqari qo'shimcha ma'lumotlar bilan boyitishga harakat qildik ko'proq izoh talab sharh talab joylarga havolalar orqali ko'p izohlar kiritdikki buni o'qigan uh, o'rgangan uh, ustozlarimiz ilmiy akademik tarjima bo'libdi degan bahoni berishdi işte. xursand bo'ldik allohga hamd aytdik eshitishimizga qaraganda hadishayi kubro madrasasining talabalari siyrat nomli ko'rsatuv boshlashibdi va o'sha ko'rsatuvda ma'lumotlarni aynan mana shu akademik tarjima asosida olib borishayotgan ekan biz eshitib xursand bo'ldik zar qadriga zargar yetadi deb dono xalqimiz bejiz aytishmagan talabalarimizni bu olib borayotgan xayrli ishlarida alloh subhana va taolo o'zi yoru madadkor bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh